Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va do'konimiz xaridorlari. Bugungi obzorimiz Gentra chokala uchun bo'ladi. Videomizga oldindan like, подписка bo'lmasa подписка qo'ying, videomizni boshlaymiz. Gentra mexanika barimizni bu ручной motorchili, karbonli, shu беспроводной зарядка si bor, стаканчик lari bor. O'ziga birga bir tushadi, sifati ham zo'r. И buni yangicha varianti ручной o'zida qoladi. Mexanika ручной bo'ladi, скорость lari ham o'zida, беспроводной зарядка lar bo'ladi. Cho'ntak bo'lmaydi bu variantda. Bu oxirgi modelimiz ручной lardan аккуратный chiqqan, pastda turadi. Стаканчик undalar bor, беспроводной зарядка. Bir Abduhabib bor, скорость lari mexanika va ba'zi avtomat barimiz. Kimga shunaqangi model barlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilishingiz mumkin. Narxlar chiroyli kelishtirilgan narxda qilib beramiz. Kimga yana qanaqangi mashina bar обзор kerak bo'lsa, bemalol kommentariyada yozinglar, обзор ni qilib beramiz. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiringlar, direktga tashlab beramiz.